assalomu alaykum quyon boqishni o'rganamiz guruhi a'zolari podpischiklarimiz obunachilarimiz e'tibor qilinglar kaliforniya quyonimiz yunglarini yulib iniga tashlayapti bu albatta xudo xohlasa yaxshilikdan dalolat ya'ni mana mana shunaqa qilib bu ustidagi yunini yungini yuladi yungini yulib mana mana shu tirqichni ichiga olib kiradi orqada bizada o'sha tug'ruq xonamiz bor mana yig'yotti o'sha inini ichiga olib kirib <coughs> yungini yig'adi ana o'sha yungini ichiga keyin bolalarini tug'adi har bitta quyonchi uchun bu holat quvonarli holat sababi o'sha quyonlariga o'sha jonivorlarga berayotgan mehrini ko'rsatayotgan o'sha xatti harakatlarini natijasi endi bugun o'sha tug'ruq jarayonini manimcha ololmasam kerak chunki odatda quyon mana shunaqa u yurishni boshlagandan bu degani yo o'sha kuni yetti sakkiz soat ichida yoki bo'lmasam ertasi kuni tog'ishi mumkin endi qisqaroq bo'lsa ham b u videoni qildim nimaga yangi quyon boquvchilar quyoni bila xatti harakatini ko'rib hayron bo'lishmasligi uchun nimaga bu quyon o'zini o'zi mana shunaqayuap nima sabab bunga bunaqa bo'lishiga deb hayron bo'lmasligilar uchun shu videoni qilishga qaror qildim mana imkon qadar quyonimizga ozgina xalaqit bermasdan sekingina nima qilamiz videoga olishga harakat qilamiz chunki bunaqa buna paytda biroz stress holati bo'ladi endi misol uchun o'sha to'lg'oq holati deydi bu oddiy endi quyon boqib yurmagan quyonchilik sohasida tajribasi yo'q bo'lgan odamlar hayron bo'ladida nimaga quyon bunaqa qilyapti g'alati qiliqlar qilib ustiga yumini yulyapti deydida dey. shuning uchun mana hayron bo'lmaysizlar bu, bu tabiiy e, jarayon quyon tug'ishga tayyorgarlik qilyapti demak e, biz asosiy qiladigan ishimiz endi suvni to'ldirib qo'yishimiz kerak suv idishini va yem yeydigan idishi ham to'la turishi kerak chunki bu tuqqandan keyin birinchi o'rinda suvga talab his qiladi va keyin yemga yem nimaga sut ko'paytirish uchun bolalarni emizishga suv esa o'sha uh, sutni ko'payishiga uh, sabab bo'ladigan omillardan hamda o'sha to'lg'oqdan keyingi uh, holatda birinchi qattiq shu talab qiladigan narsasi suv bo'ladi mana yana uh, tajriba tariqasida sizlarga shu videoni taqdim qildim uh, salomat bo'lasizlar har doimgidek xizmatinglarda nodir bo'ldi sizlardan iltimos hafsala qilinglar подписаться qilinglar o'sha подписаться nuqtasini bosib guruhimizga a'zo bo'linglar videolarni erinmasdan ko'ringlar layk bosinglar komentariyada qoldiringlar salomat bo'linglar